Sirojan Olimov. Assalomu alaykum, Sirojon aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, O'tkir aka, yaxshimisiz? Rahmat. Talaba podkast loyihamizga xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Rahmat. Taklif qilganingiz uchun rahmat alohida. Salomat bo'ling. Loyihamiz haqida batafsil ma'lumot berib o'taman. Talaba podkast loyihasi asosan chet elning nufuzli oliygohlari ta'sir olib qaytgan o'zbek yoshlari bilan suhbatlar uyushtiramiz va yoshlar talabalik yillari haqida to'g'ri tavsiyalar, ya'ni talabalik yillarida o'z tajribasiga ega bo'lgan yoshlarimiz bilan va o'z sohasida samarali ravishda muvaffaqiyatga erishayotgan yoshlarimiz bilan suhbatlar tashkil qilamiz va o'ylaymanki, bu barcha o'zbek yoshlarimiz uchun yaxshigina katta loyiha bo'ladi va albatta foydali bo'ladi. Albatta, xudo xohlasa barakali bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Xo'p, suhbatimiz erkin freestyle yo'nalishda olib boramiz. Ya'ni savollarimizga bemalol xohlagan ko'rinishda javob bersangiz bo'ladi. Xo'p, Sirojon aka, birinchi navbatda tanishib olamiz. Ya'ni muxlislarimiz siz haqingizda ma'lumotga ega bo'lishi kerak. O'z haqingizda ma'lumot bersangiz. Mening ismim Sirojon Olimov. Yaqinda shu Edinburg universitetida, Buyuk Britaniyada magistratura bosqichini bitirib tamomlab, O'zbekistonga qaytib keldik. O'sha ta'lim boshqaruv yo'nalishida bir yillik programmani o'qib, 54 ming grant sohibi bo'lib o'qib keldim. Hozirda Yoshlar ishlari agentligida Ibrat farzandlar loyihasida loyiha menejeri bo'lib ishlayman. Avvalambo, mana shunaqa nufuzli universitetda tahsil olib qaytganingiz bilan tabriklaymiz. Bu to'g'risida juda ham katta muvaffaqiyat. Keling, shu haqida ozgina gaplashamiz. O'zi Edinburg universitetini men internetdan ko'rdim. Dunyo bo'yicha 15-chi raqamli universitet. QS reytingi bo'yicha va Buyuk Britaniya bo'yicha 4-chi o'rinda turar ekan. Shunaqa. Edinburg universitetida bu yoshlikdan orzu bo'lganmi yo masalan boshqa tanlovlar ichida shu YouTube o'qishga kirganingiz uchun topshirganmisiz? Juda zo'r savol berdingiz. O'zim o'qishga kirgandan keyin kichkina o'zim kanalimni ochib, yurg'izib borganimda ko'pchilik so'rardi, nimaga aynan Edinburgni tanladingiz yoki o'sha jiyanlarim, tanishlarim so'raganda bolaligimdan deb hazillashardim. Lekin unaqa emas. Bolaligimdan beri Edinburg haqida deyarli bilmaganman. To'g'ri, orzu bo'lgan, ya'ni chet elda o'qish, Buyuk Britaniya, London, Big Ben degan narsalar bo'lgan. Lekin aynan Edinburg mani xayolimda ham bo'lmagan. И shu 21 yil o'qishga ketgan bo'lsam, bir yarim yil, bir yil oldin o'qishga topshirganman. Shunda bir 5-6 ta universitetga topshirganman. Uningchida Birmingham bo'lgan, Angela Ruskin, Glasgow, boshqa universitetlar bo'lgan. Barchasi Buyuk Britaniya universitetlari bo'lgan. Ha, Buyuk Britaniya universitetlari bo'lgan. Va men shu bir 4-ta 5-tasiga qabul qilinganman. Shuning ichida keyin Edinburg universitetini bitta tanishim menga maslahat bergan. To'g'risini aytaman. Unaqa darajada risol chiqmagan ekanman, to'g'risini aytsam. Ichigacha kirib, qanaqa o'zi, nima o'zi, shu bilganim, shu reytingini ko'rganman, programmasini ko'rganman, qanaqa man o'qimoqchi bo'lgan programma bormi deb ko'rganimdan keyin shular bo'yicha bir qaror qilganman. Lekin aynan o'zi Shotlandiyada tug'ilib o'sgan, o'sha yerda yashagan bir ustozim desam ham bo'ladi, loyihada tanishgan, o'sha Ian aka deymanman, Ian tog'a, o'sha menga aytgandi, Edinburgga borgan. Juda ham zo'r shahar degan. Men Birminghamga bormoqchi bo'lganman. Keyin uning tavsiyasi bilan Edinburgga borib, shu yerda o'qiganman va tushunganmanki, to'g'ri tanlov qilganman Edinburg. Bu ham talabalar shahri, ham juda ham international, o'zgacha bir nimadir ruhiyati bo'lgan shahar, juda zo'r. O'qishi ham shunaqa aytganingizdek, juda nufuzli universitet. Nufuzli universitet. Albatta, Buyuk Britaniyada ham o'qish nufuzli universitetlar qimmat. Ya'ni kontrakt narxi qimmat turadi. 54 ming jamg'armasi sizda oldindan planda bo'lganmi, rejalashtirganmisiz yoki keyinchalik bu narsa xayolingizga kelib qolganmi? Ya'ni kontrakt to'lash bo'yicha qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan? Yaxshi savol. Men o'zim jahon tillarini bitirganman. 2017 yil jahon tillarini bitirib, o'zingiz bilasizki, men jahon tillarini bitirgan yigitsiz.
99% kirayotgan bolalar aytadiki, men o'qituvchi bo'lmayman dedi. Lekin bitirayotgan paytda, bitirgandan keyin 99% o'qituvchi bo'lishdi. Bu juda ham normal holat. O'zi shunga moslashtirilgan universitetda, ham bizda shunchaki o'qituvchilik kasbi qanaqadir stereotip bo'lib qolgan, yaxshi emas, muvaffaqiyatli odam o'qituvchi bo'lmaydi degan narsa. Uning o'zi o'qituvchilik juda ham bir ulug' kasb. Men ham shu bitirgandan keyin o'qituvchilik 2017-yilda boshlaganman, Jahon tillar litseyida. Men o'zim juda ham oddiy oiladanman, dehqon oilasi. Ayamlar, adamlar. Siz qayerdansiz? O'z asli Farg'onadamiz, lekin Toshkent, Toshkent viloyatida yashaymiz. 2000-yillarda kelganmiz. Aytganimda juda oddiy oila, lekin men juda xohlardim chet elda o'qishni. Va men o'zim qarab chiqqan paytimda tushunib yetganmanki, ikkita usul bor chet elda o'qishi. Birinchisi, siz o'zingiz to'laysiz. Kontrakt. Kontraktlarni hamma xarajatini to'laysiz. Ikkinchisi, sizga kimdir to'lab beradi. Kimdir to'lab beradi? Grant, tashkilotlar, mashinalar. Men endi o'zimni raqamga qaraydigan bo'lsam, chunki menga to'lab beradi, o'zimiz to'lash imkoniyatimiz yo'q. Chunki jahon tillar kontraktini ham to'lashga qiynalib, o'zim ishlab, mashinalar qilib topganmiz. Keyin, men o'sha grantlarni ko'rgan paytimda ular so'raganki, ish tajribasi bo'lishi kerak. Work experience. Work experience bo'lish kerak. Kim tikda o'sha biladigan odamlardan so'ragan deganki, Sirojiddin degan grantlarni yutish uchun zo'r bola bo'lish o'zi yetarli emas degan. Bilasizmi, grantlar kimga beriladi degan? Kimga aytsam, grant sizga berilmaydi. Siz orqali jamiyatga, xalqqa beriladi degan. Mana shu samaradorlikni siz ko'rsatib bera olsangiz, sizga grant berishadi degan. Uni qanaqa ko'rsatib berasiz uni? Masalan, uchun loyihalaringiz orqali, o'zingiz erishgan yutuqlaringiz, jamiyatga keltirayotgan foydangiz orqali de. Shuning uchun ko'p grantlar work experience so'raydi. İş tajribasiga qarab beriladi. Keyin men shu ish boshladim, shu Jahon tillar litseyida o'qituvchi bo'lib ishladim, keyin zam direktor bo'ldim. Undan keyin shu 2 yil, 3 yillik tajriba bo'lgandan keyin universitetga topshirdim, ana undan keyin grantga topshirgan. Ya'ni bu juda oldindan rejalashtirilgan. Oldinga reja qilib yurasiz. Ha, u ani kinolarda bo'ladi-ku, ani grant yutib oldim deydi, ketadi bo'ldi. Ha, hali o'sha avlod atmosferi. Ani maktab, maktabdan keyin universitet, universitetdan keyin chet el. Romantizatsiya qilinadi, aslida nima emas, u orqasida ancha mehnat bor. Holat bo'ladi-yu, masalan, kompyuter yo emailingizni ochsangiz, Edinburgda xabar keldi, o'qishga qabul qilindingiz degan. Keyin qarasizda kontrakt narxi beriladi-yu o'zi emailda. Keyin el yurt umididan grant yutib oldingiz, ya'ni o'qish endi bemalol xarajatlaringiz qoplashingiz mumkin. Bunda qanaqa hissiyotlar o'tgan sizda? To'g'risini aytsam, menda bunaqa aniq hissiyot bo'lmagan. Nimaga? Chunki undan oldin bir 30 tacha grantlarga, loyihalarga topshirganman. Hammasidan fail bo'lganman. To'y aksariyatidan hammasidan emas, aksariyatidan fail bo'lganman. Ularda ham as qilardim. Nahot kederdi. Nimaga? Nimaga buna bo'ldi? Endi men bo'ldi, shu yerda butun qolib ketaman, chet elda o'qish mana anaqamda yo'q ekan degan bir xayollar bo'lgan. Keyin bu yerdagi ishlarimni, masalan, loyihalarimni ustida ko'proq ishlardim-da. Va o'sha universitetga kirgan paytimda offer olganman-da. Уже ancha emotsiyalarim anaqa bo'lgan, joyiga tushgan. Ha, joyiga tushgan, anaqa emotsional emasman, ratsional. Bu offer keldi. Chunki siz requirementlarga to'g'ri kelsangiz olishadi-da. Bu qanaqadir ammo siz yangi kashfiyot qilmayapsiz. Endi men juda ham ham so'qqan bo'lib qolgan bo'lsam beray, shuncha narsa. Lekin meni qarindosh, masalan, men o'zim ayolim uylanganman, farzandliman. Ayolim shunaqa endi xursandki, vau, adazi o'qishga Angliya ketamiz, Shotlandiyaga ketamiz, ketamiz, ketamiz. Siz nimaga xursand bo'lmayapsiz? Xursand bo'lmayapsiz. Men xursandman, lekin men keyingi etaplarni o'ylayapman. Ya'ni keyingi murakkab qiyinchilik. Ha, masalan, uchun grant endi men o'qishga kirdim, endi grant yutish kerak. Grant yutdingizmi? Endi viza protsesslari bor. Ha, u ancha jarayon bor-da. Buni o'ylaganingizdan keyin bilmadim, menda shaxsan zo'r bo'ldi, Xudoga shukr. Ey Alloh, o'zingga shukr dedim. Lekin sakrab, o'o, birinchi etajdan o'zim tashab, bunaqa yoshlar bo'ladi ko'proq. Birinchi marta bo'lishi mumkin. Xo'p, endi mana el yurt umidi to'xtiradigan bo'lsak, hozirgi kunda mana juda ham mashhur, o'zbek yoshlarga katta yordam beryapti. Siz el yurt umidi topshirish jarayoni qanaqa bo'lgan? Ya'ni imtihonlari, test jarayonlari, shu haqida ham o'zingiz gapirsak. To'g'risini aytsam, qiziq bo'lgan. Men Buyuk Britaniyaga topshirishdan asosiy maqsadlardan bittasi ham o'zi Buyuk Britaniya uring davlat. Ikkinchidan Chevening scholarship bor. Endi 2017-2016-yillarda el yurt bo'lmagan. Endi men reja qilganimda men Chevening yutib ketaman deganman-da. Chevening ga hamma narsamni tayyorlab topshirganman, intervyusiga o'tganman va intervyusiga o'tib, intervyudan yiqilganman. Men hamma hujjatimni tayyor turgan. Men u paytda o'sha
yoshlar ishlari agentligida ishlardim. Keyin bir majlisga borib qoldim. Yurtimizning majlisiga. O'sha ishxona tarafdan bilmayman, o'zim tasodifan borib qoldim. Keyin yurtimizda mana endi o'sha yerdagi mas'ul odamlar jon kuydirib aytayapti-da. Do'stlar, yurtimizda mana shuncha imkoniyat, 350 ta odam olib ketamiz. Lekin odam nechta topshirdi desa 150 tacha odam topshirgan-da. Ya'ni juda kam bo'lgan odam top. Chunki hech kim bilmagan. Men hattoki o'sha vazirlik ishlab turib, men bilmaganman-da. Keyin hayron bo'ldim. Shunaqa imkoniyat bormi-kan? Bo'larmi-kan? O'zi shu binosida o'tiraman. Kim siz turing, siz turing. Davay, yoshlarga yetkazinglar. Nimaga topshirishmayapti? Hammaga jon kuydirib ketyapti-da. Prezidentimiz bugun shuncha moliyaviy yordam berganlar. Bu yoshlarga yetkazish kerak. Siz turing, yoshlardan men turdim. Nima yetkazmayapsiz dedi. Men xayolim chimlidi. O'zim ham topshiraman deganman. Keyin kelganimdan keyin o'sha tayyor hujjatlarimni topshirganman. Juda ko'pchilik yoshlarda bor shu narsa, menda ham bo'lgan, ya'ni skeptik qaraydi. O'zbekiston berayotgan imkoniyatlarga. A dedi. Bo'lmasa kerak dedi. To'g'risini aytsam, menda ham bo'lgan. Bo'larmi-kin, yo'qmi-kin degan. Harakat qilib ko'rishgan bormaganda to'g'ri. Ha, to'g'ri bor-ku mana bizda negativ juda kuchli bir xil bolalarda, yoshlarda. Bo'lmaydi, surish kerak degan xayollar bor-da va shu bilan ko'pchilik aldanib qoladi, vaqtini ketkazib qo'yadi. O'zim o'sha fikr bilan ushlab qoladi, stop qilib. Ha, даже sinab ham ko'rmaydi-da. Men endi o'sha yerda ko'rdim-da, bo'ldi dedim, men hamma hujjatlarim tayyor, to'g'riladim, topshirdim. Keyin qizig'i xayolimdan chiqib ketdi, ya'ni ishim bilan bo'ldim-da. Yana bir marta chaqirishyapti, endi meni endi vazirlikda ishlaganim uchun anaqaga chaqirishdi, borib intervyu qilishim kerakman. Yurtga topshirgan odamlar intervyu qilishim kerakdi. To'xtadim, men o'zim ham topshirdim-ku dedim-da. Kim borib spiskani qarasam, men ham turgan ekanman. O'zim talaba bo'lib, talabgorlar ichida. Lekin intervyuga borishim kerakman, intervyu olishim kerakman. Bordim-da, mas'ullarga aytdim, do'stlar dedim, men bor uzr dedim. Men ham topshiruvdim. Hozir o'zim kirib bu intervyu olsam, ertaga intervyuga kelsam, bu menimcha sal bo'lmaydi desam, siz kirmaymi bo'lsa dedi. Endi bu ham qarang-da, ularni ham tushunsa bo'ladi, juda ko'pchilik topshirgan, keyin yaxshi reklama qilishgandan keyin. Lekin qayta aloqada sal ular tajribasizlik qilgan menimcha. Bunaqa katta auditoriyaga ishlamagan-da. Telefon qilishmagan, SMS jo'natishmagan. Ertasi kuni keldim, juda oddiy intervyu bo'ldi, ya'ni intervyu jarayonida men xursand bo'lganim. Juda mantiqiy savollar berishdi. Fikrlashni tekshirishadi. Ha, misol uchun men kutmagandim bunaqa savol berishimni. Siz dedi, mana shu universitetga ketayotgan ekansiz. Nega aynan shu universitetga ketyapsiz? Siz o'zingiz sohangiz nima? O'ta borib nima o'qiysiz? Qaytib kelganingizdan keyin nima qilasiz? Qanaqa muammolar bor siz misol ta'lim sohasida degan juda adekvat savollar berishdi. Men biladiganimga bilaman dedim, bilmaydiganimga rostdan aytdim, bilmayman bu savolni dedim javobini. Keyin borib kelganingizdan keyin nima qilasiz deyishganda aytdimki, ma'lumchi men Oxfordga boraman yana PhDga dedim. Keyin qaytib keldim. Ha, qaytib keldim dedim. Juda ambitsiozni ham bo'ladi. Oxfordga boraman dedim. Qat'iyat bilan. Keyin ta'kidladiki, yo dedilar. Siz Oxfordga bora olmaysiz dedilar. Bora olmasangiz kerak dedilar. Nimaga dedim, men boraman dedim. Siz bo'lay dedi, amaliyotchi odam ekansiz. Oxford bu nazariy bilimli joyi, nazariyachilar yaxshi o'tdi. Bo'lishadi dedi. Yo dedim, bu mani maqsadim, boraman, albatta boraman dedim. Mayli, omad dedi. Keyin men borib, Edinburgda o'qib kelgandan keyin tushundimki, da Oxford mani joyim emas ekan. Nimaga? Chunki qanchalik nufuzli bo'lmasa, ba'zi yo'nalishlar bor, u juda ham philosophical deydi-ku, ano nazariyaga asoslangan. Ba'zi Oxfordga borishim mumkin qaysidir yo'nalishlarga, lekin men tushunamanki, mani joyim sal boshqacharoq joyda. Men shuni anglab yetyapman-da. Oxford bo'lganim bilan yugurib borib turib, u sizni baxtli qilmasligi mumkin. To'g'ri. Misol. Shuni men tushundim-da. Men dedim, hozir magistraturani bitirdim. Endi men bir 2-3 yil ishlayman. Ana undan keyin ko'raman ilmiy ish qilish bo'yicha. Ilmiy ish qilish qilamanmi yoki boshqa narsa. Demak, yurtda ham shunaqa bir xudo berdi. Men o'zim bilmasdan shu anaqaga nima deydi, imkoniyatga erishdim-da. Lekin bu ham tasodifan bo'lgani-yu. Boshqa shu shunga o'xshash imkoniyatga men reja qilib, tayyorgarlik ko'rib, keyin oxirida mana shunga erishdim. Xo'p, endi biz bilamiz, masalan, ko'proq yoshlarimiz Amerika, Janubiy Koreya, Yaponiya yoki Yevropa, Italiya, Ispaniya davlatlarida ko'proq o'qishadi, ya'ni o'zbek
boshlar ko'p bo'lgan joyda o'qishadi. Biz bilamiz, masalan, Shotlandiya juda ham o'zbeklar kam boradigan davlat, ya'ni o'qish bo'yicha ham, aytadi ishlash bo'yicha. Shotlandiya bordingiz. Birinchi savolim, oila bilan borish, u yerda yashash, o'qish qanaqa bo'ldi? Shunaqa atmosfera bo'ldi va u yerdagi odamlarning munosabati sizga bo'lgan. O'qish jarayonida yoki yashash jarayonida. Oila bilan borish bir o'zgacha bo'ldi, chunki juda bir ham mas'uliyat. Siz yangi joyga ko'chib borasiz, oilangiz bilan. Men yangi oila qurib ketganman, ya'ni bir 2 oy bo'lmagandi hali. Ha, demak yangi oila qurib ketgansiz. Uylandim, chunki men chivning chiqmagandan keyin o'yladimki, bo'ldi men uylanib, uje ko'rishim kerak deb o'yladim. Uylanganimdan keyin uje hammasi o'xshab yana chiqib ketgan, hayron qoldim. Keyin keliningiz ham, "Men ham boraman" dedi, ikkalamiz ketdik. Men de juda ham boshqacha tasavvur qildim, ya'ni bir-birimizga support qilamiz. Hayot bo'ladi, romantizatsiya qilish. Bir tarafdan bo'ldi shunaqa ham, lekin yana bitta jihati borki, yangi oila qurib ketgandan keyin inson bir-birini tushunishga ozgina vaqt ketar ekan. Undan tashqari yangi joydasiz va o'qish bor. O'qish men umuman kutganimdan boshqacha ekan. Murakkab, ya'ni murakkab, juda murakkab. Men hozir bitta ikkita misollarni ham keltiraman. Undan tashqari biz farzandli bo'ladigan bo'ldik o'tdi. U degan ayol kishiga juda katta stress, ya'ni yaqinlaridan uzoqda alohida e'tibor berish kerak. Tashqaridan qarasa juda ajoyib eshitiladi. Ya'ni vau, oilali bo'lib ketdi. Rasmlar ko'rdim Instagramda, hamma havas qilib vau deydi, lekin bu yoqda kichik muhit boshqa. O'zingiz kuchli bo'lishingiz kerak, mentalni kuchli bo'lishingiz kerak, shu qiyinchiliklarni yengish uchun. Demak, oila bilan ketish o'ziga yarasha, el yurt umidi deb aytib o'tamanki, faqat o'zingizga to'la beradi, oilangizga to'lamaydi. Oilaga to'lamaydi. Oilangiz bilan borishmoqchi bo'lsangiz, siz o'zingiz shotingizda bir men tavsiya qilaman, 20 ming, 30 ming bo'lishi kerak. Dollarda. Bir yil uchun. Bir yil uchun. Bo'lmasa qiynalib qolasiz. Lekin o'zingiz borsangiz, misol, el yurt bergan pul bemalol yetadi. Ma'lumki, shohlarda yashaysiz. Shohlarda yashasa bo'ladi. Shunaqa. Shotlandiya o'z insonlari men hayron qolganim, juda ham muloyim, anaqadir o'zbeklarning xarakteri bor bo'lgan insonlarda. Men shu 1,5 yil yashagan bo'lsam, hech kim bir menga yomon gapirgan hisoblamayman. Xushmuomala xalq, juda xushmuomala xalq, juda qayg'uradigan xalq. Men juda minnatdorman Shotland xalqidan. Haqiqatda juda yaxshi odamlar. Mana shu bitta uyda yashaganmiz. Men talaba bo'lib borganman, lekin kechroq borganim uchun talabalar turar joydan bermagan, men alohida o'zim g'irt Shotlandda yashaydigan joyda, g'irt Shotland uyida yashaganman-da. Shunaqangi authentic deydi-ku. O'sha tiga odamlarga qo'shilib o'sha yerda yashaganmiz. I o'zi hayron qolardi, David degan odam. Qo'shnisiz. Ha, shu bitta uyda turamiz, alohida xonada, biz alohida xonada. David kelardi-da, bizga aytardi, "Siroch" derdi. "Qiziq xalq ekansizlar" deydi. "Nimaga aytsam?" "Mana" deydi, "san necha yoshsan?" dedi, "28 yoshman." "28 yoshingda" dedi, "uylanmagansan" dedi. Hayron qolyapti. Ha, chetelda, chetelga o'qishga kelib olgansan, yangi davlatga ko'chib kelgansan dedi. So'rov anaqada chiqyapti deb boshladi. Savollar. Yana dedi, "o'qiysan" dedi. "Undan tashqari part-time ishlayapsan" ham dedi. Ha, ishlagansan alohida. "Yana farzandli bo'lmoqchisan" dedi. "Sen o'zingni o'zing nima qilmoqchisan?" dedi. "Sen nima bo'lyapsan?" "Nimalar bo'lyapti o'zi" dedi-ku. "Keyin nimaga" dedim. "Men" dedi, "san o'rningda bo'lganimda faqat va faqat o'zim uchun shu yilni olib qo'ygan bo'lardim. Hech narsa qilmasdan" dedi. "O'zim uchun yashagan bo'lardim. O'sha biz farzandli bo'lamiz" degan endi aytganmizdi. "Uyda yashaymiz. Tabriklasam bo'ladimi" degan. Bizda qanaqa tushuncha? Ya'ni siz musofir bo'lganingizdan keyin har xil dunyo qarashdan ko'rar ekansiz. Turli millat vakillari bilan tanishasiz. Shuning uchun u ham bizga juda anaqa qilgan, keyin xayrlashayotgan paytimizda quchoqlab ko'rishib, albatta men yana ko'rishamiz degandi. I tirik qaytayotganing bilan tabriklayman degandi. O'zbekda oshni yegandir aka? Ha, albatta o'zbekni oshini yedi, sho'rvalardan qilib berdik. Har gal shu Rafiq ham ovqat qilsa, endi bitta o'zi yashaydi. Oshxonaga chiqib, bugun nima ovqat deb qarab, oshni nima ovqat. Ya'ni shu ovqatdan bir tat ko'rgisi keladi hamma. Juda oz o'zbeklar ha bu yerda. O'zbek ko'rmaganmiz alohida. O'zbeklar juda kam. Edinburg universitetida men borgan paytda bitta o'zbek bolani tanirdim. U ham Kanadaga ketgandi. Shu o'qishim bitirib, o'qishni bitirib kelayotgan paytimda uchta odam o'qishga keldi. Uchta odam o'qishga keldi Edinburgga. Juda kam. Edinburgda o'z o'zbeklar kam. Umuman men
Bittasini taniyman. Chunki u yerda kam borishgandi, masalan, o'qishga endi ochilyapti hozir. Shunaqa. Ko'proq bilaman, menimcha Glasgow universiteti ko'proq o'zbeklar o'qishgan bo'lsa kerak. Glasgowda ko'proq bo'ladi. Glasgow ko'proq. Keling, o'qish jarayonlari to'xtaladigan bo'lsak, bitta universitetda domlalarimiz aytgan bizga, ko'proq Amerika haqida gapiruvdi. Masalan, Harvardda yoki Stanfordda studentlar haftasiga 300-400-500 betlik, kerak bo'lsa kuniga ham shunaqa kitoblar o'qishadi, ishlashga vaqti yo'q degan fikrda aytgan. Endi bu Edinburgda qanday bo'lgan? Edinburg universitetida. Sizlar shuncha chuqur o'qiganmisizlar? Shunaqa, ha, shunaqa. Har bitta assignmentlar, har bitta faningizdan mana bir har bitta semestrda kamida 3 ta yoki 4 ta fan beradi kreditingizga moslab. Shunda siz har bitta faningizdan haftasiga bir 8 tacha reading qilishingiz kerak. 8 ta reading degani bu har bittasi где-то 20 varo plus minus maqolaga o'xshagan. Ha, maqolaga o'xshaysiz kerak, artikllarga o'xshaysiz kerak, readinglarni beradi, kitoblar beradi, yiliga qanaqadir kitob beradi, masalan, har 6 oyda o'xshaysiz kerak bo'lgan kitoblar bor. Haftalik readingni beradi-da. Shu aytganingizdek, bir 500-600 varo bo'lib qoladi, chunki 3 ta 4 ta faningizdan majburiy o'qiladigan yani narsalar bor va xohishga qarab o'qiladi. O'zingiz tanlaysiz ular fanlar, to'g'rimi? Fanlarni o'zingiz tanlaysiz. O'sha tanlab o'qisangiz bo'ladi. Men to'g'risini aytsam, birinchi borganimda menga ozgina stress bo'ldi. Ozgina emas, yaxshigina stress bo'ldi, deb aytsam bo'lib. Odam ta'sir qiladi bari. Chunki bilasizmi nima asosiy farqi bor O'zbekiston bilan? O'zbekistonda siz doim kimdir tergab turadi. Misol uchun kuratoringiz bor. O shu ustozingiz aytadi-da, o'qidingmi, uy vazifa qildingmi? Xuddi birinchi sinf bolani tergagandek, hamcha tergashadi-da. Siz shunga o'rganib qolasiz. Uyoga borsangiz, aytishadiki, mana o'qiladigan, majburiy o'qiladigan, mana bu xohlasang o'qisang bo'ladi, yaxshi baholmoqchi bo'lsang, yaxshi o'rganmoqchi bo'lsang, mana bu deadline. Ya'ni vaqt beriladi. Mana bu deadline, mana bu vazifa. Bo'ldi. Hech kim sizdan kelib o'qidingmi, o'qimadingmi demaydi. Deadline kelganda topshirasiz. Hech kim sizni topshirdingmi, topshirmaydingmi demaydi. Faqat bahoyiz chiqaveradi-da yo'q avtomatik. Demak, sizda onlayn bo'la, onlayn hamma narsa o'tadi. Hamma narsa shu assignmentlaringiz onlayn bo'ladi. Endi grupp prezentatsiyalar ham bo'ldi. Ular sal kamroq bo'ldi-da. Borib seminarlar bo'lgan paytda borsangiz, sizdan kimdir nima deydi, o'qib keldingmi degan savol bermaydi. Siz qaytaga borib professorlardan so'rashingiz kerak. Mana bu narsani o'qidim. Nima deb o'ylaysiz? Mana bunaqa deyapman, mana bunaqa o'ylayapman, mana bunaqa debdi degan narsani siz aytishingiz kerak-da. Mana shu narsa menda juda boshda qiynaldim, chunki ko'nika olmayman. Kimdir mendan so'rab turmasa, boshqa qilmasa, chalg'ib ketaman. Mustaqil o'rganuvchi emas ekanmiz-da. Independent researcher. Independent learner, independent researcher emas ekanmiz. Shu narsa qiyin bo'ldi, to'g'risi. Mana masalan, shu haqida ozgina gaplashamiz. O'zimizda milliy universitetlarimizda, masalan, qanaqadir assignment berilsa, ateli, qana research qilish biror bir tema bo'yicha, biz faqat Google'ga kirib, shuni kopirovat qilib, slayd qilamiz. Bir do'stim AQShda o'qiyapti, Boston shahrida. Menga universitetdan vazifalar yubordilar menga. Hozir vaqtim bo'lmayapti, ozgina yordam beraver dedi. Endi men qiziqyapman, to'g'risi qanaqa vazifa ekan deyapti. 4 oy, 5 oy, ya'ni bir semestrga 3 ta fan beryapti. Har hafta dushanba kuni bitta task bajarilar ekan, keyingi dushanbagacha bir hafta beriladi. Modulga o'xshagan programmasi bor ekan, yuklab qo'yasiz ekan, A, B, C kategoriya bo'yicha baho qo'yar ekan va pastiga feedback yozar ekan-da. Qarasam, u yerda plagiat umuman mumkin emas ekan-da. Plagiat agar yozilgan bo'lsa, shunda tekshirib, bahoyingizni 3 yoki 2, ya'ni C kategoriyada qo'yishar ekan. Bu degani, imtihonni o'tolmasligingiz mumkin oxirida, final testda. Endi men xuddi men o'zim o'sha studentman, endi tasavvur qiling, men Amerikada o'qiyapman deb o'zim shunaqa fikr qildim deb, ishonasizmi, bitta mavzuga bir kunlar vaqtim ketdi-da. O'zim research qilyapman, aytdim, to'xtar edim, chet elda o'qish o'ylaganimcha oson emas ekan-da. Oson emas, oson emas. Har bitta hamizga deyishadi, gapingizga javob berasanmi deb. Xuddi shunaqa-da, gapingizga javob berishingiz kerak. Ya'ni gapingizga javob berish degan har bitta berayotgan fikringizga qanaqadir resursdan reference berishingiz kerak. Reference. O'sha sayt yoki link. Bizning bitta o'qituvchimiz aytardi, what I think and what you think is not an argument. Ya'ni siz nima deb o'ylaysiz, mana nima deb o'ylashim bu argument emas. Bu sizning shunchaki xayolingiz, fikringiz-da. Mutlaq haqiqat emas. Haqiqatni bilish uchun shu bo'yicha qilingan resurslarni o'qib chiqish kerak. Va keyin shunga asoslanib siz qanaqadir xulosa qila olasiz-da. Siz shunchaki fikr bildirishingiz bilan u mutlaq haqiqat bo'lib qolmaydi. Shunaqa narsalar tushundimki, men misol jahon tillarida
Men ancha-muncha yaxshi o'qigan bo'laman-da. Research'dan 92-ligi yozib, u tavsiya nomini olib, u yerga bordim. Juda-juda bu bo'yicha tushuncham, bilimim pasakandi bo'ladim. I albatta biz mana shu narsani to'g'rilashimiz kerak, yoshlar. Qaysidir momentda turib ketishimiz kerak. Yo, biz bunaqa o'qimaymiz. Biz endi mana bunaqa narsalarga urg'u berishimiz kerak. Ular har bitta o'sha fikriga dalil asos bilan beradi va u dalil asosi tadqiqotga asoslangan narsa-da. Bu shunchaki siz mana fikrimizga asoslanmagan. Shu bitta narsa o'qidim internetda. Nufuzli oliygohlarga kirishda bitta narsa bor ekan. U yerda studentlar tanlab borish jarayoni quyidagicha bo'lar ekan. Ular faqat tayyor studentlar yoki tayyor PhD, tayyor magistrlar tanlab olishadi ekan. Masalan, bakalavrda zo'r o'qishgan, ular research kirishga tayyor studentlar. Application'dan bilinadi-yu hujjatlaridan. Shunaqa studentlar olishar ekan. Masalan, ko'proq bizlar o'ylaydi. IELTS 7.5-8 bo'lsa o'sha 100% ekan. Men o'qidimki, yo'q. Bu yerda research skills degan narsa bor ekan. Ayniqsa magistratura bosqichida o'qiydigan talabalar uchun. Shu narsa ular dokumentlarda ko'rinsa, demak, ular o'sha zo'r o'qishlarda o'qishga qodir bo'ladi. Masalan, Harvard garvardlar yoki Cambridge'larda. Endi hozir aytdingiz, Ibrat projects bo'yicha ishlayapsiz ekan, Ibrat loyihasi. Shunaqa. Hozir yozgi maktablar ochdinglar menimcha, to'g'rimi? Keyin tillar bo'yicha ham onlayn darslar yozib boryapsizlar. Men bitta narsani bilaman, yoshlarimizda bitta stereotip bor. Top oliygoh deydilar, top universitet deydi. Uni hali haqiqiy chuqur ma'nosini bilishmaydilar. Masalan, oddiy research skills bor. Internetdan har bitta universitetni veb-sayti bor, kiriladi. U yerda study yoki my application shunaqa dokument alohida bo'limlari bordi. U yerdan ko'rib olsa bo'ladi. Buning uchun ingliz tili kerak. Shunaqa. Masalan, kimdir ko'radi Instagram yoki YouTube'dan zo'r o'qishda o'qidi. O'sha odam o'qimoqchi bo'lsa, harakat qilish kerak albatta, to'g'rimi? Siz mana chet elda o'qib kelgan shaxs sifatida, mana hozir loyiha menejeri bo'lib ishlayapsiz ekan, Ibrat proyektida. Qanaqa maslahatlar bera olasiz? O'zimiz o'zbek yoshlari ham masalan, aytaylik, zo'r universitetlar masalan, komanda bo'lib o'qishsa, bitta sohada o'zbeklar ko'p bo'lsa, juda yaxshi narsa aytdingiz. Men o'sha chet elda o'qigan paytim tushundimki, biz, ya'ni o'zbekistonlik yoshlar ancha-muncha mehnatkashroqmiz, ancha-muncha salohiyatimiz bor. Stressga juda ham bardoshlimiz. Lekin nimagadir top universitetlarda odamlar kam. Kam. Mana Oxfordda bir 5 tacha odam o'qiydi hozirgi paytda. O'zi tarixda ham juda oz bo'lgan ekan. Edinburgda men bilganim hozir 3 tacha. 3 ta. Lekin bizani shu konkurentlarimiz deymiz, Qozog'iston yoki mana shu anaqada Mongoliya yoki Hindistonlar ham juda ko'p ekan. Endi Hindiston, ular o'zi tak katta davlatlar. Yoki mana Misr, Nigeriya, Indoneziya. Va bu davlatlar bizdan ko'ra ancha-muncha odam ko'p. O'zbekistonga nisbatan. Endi agarki yoshlar ko'proq o'qmoqchi bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda men o'ylaymanki, oldindan tayyorgarlik ko'rish kerak. Bir necha yillar oldin. Ha, mana maqsad katta orzu qilish kerak bilan ish bitmaydi. Albatta katta maqsad qo'yish kerak, lekin reja bilan ish qilish kerak-da. Menga ko'pchilik yozadi, bir haftadan keyin deadline'im yordam bering. Agar siz jiddiy universitetga topshirayotgan bo'lsangiz, albatta siz jiddiy tayyorgarlik ko'rishingiz kerak, reja qilishingiz kerak. Men misol uchun 3-4 yil reja qilib, o'ylab, qarab topshirganman. Shuning uchun menda menimcha emotsiya bo'lmagan. Chunki I knew it dedi-ku. Buni bilasiz. Ha, misol uchun agar men lotereyadan nimadir yutib olsam, da men excited man, wow! Osmonga sakraymanda. Lekin siz aniq reja bilan qilsangiz, sizda anaqa bo'lmaydi-da. Nima deydi? Siz bilardingiz chunki uni. Bilasiz nimalar bo'lishini. Xuddi shunaqa. Katta maqsad qo'yish kerak va ikkinchisi yaxshilab reja qilish kerak. Bu universitetga kirish faqat IELTS bilan bo'lmaydi. IELTS bu requirement, ya'ni sizda shu bo'lmasa olishmaydi, prosta bo'ldi. Ingliz tilini bilishingiz kerak. Ha, bo'ldi, siz ingliz tilini bilishingiz kerak. Shu u qanaqadir kod yutuq emas. Undan tashqari siz baholaringizni ham yaxshilashingiz kerak. Keyin sizni extracurricular activities deydi, ya'ni qo'shimcha loyihalaringiz bo'lishi kerak. Keyin motivatsion pismoingiz juda yaxshi bo'lishi kerak. Ya'ni eng asosiy savol nimaga degan savolingiz aniq javob bo'lishi kerak. Nimaga siz hozir o'qmoqchisiz? Nimaga aynan shu universitetda o'qmoqchisiz? Nimaga aynan shu dasturda o'qmoqchisiz? Nimaga aynan shu davlatda o'qmoqchisiz? Tushunasizmi?
Şu savollarga aniq sizga javob bo'lish kerak. Keyin misol grant yutmoqchi bo'lsangiz, men o'ylayman, juda ko'pchilik O'zbekistonlik yoshlar grant yutmoqchi, chunki bizning o'rtacha oyligimiz u narsaga tortmaydi, u yerdagi universitetlarga to'lashga. Grant yutmoqchi bo'lsangiz, nimaga sizga grant berish kerak degan savolga javob berish kerak. Nima uchun bunga sizga loyiqsiz? Misol uchun, mana siz bilan meni hozir konkurent qilib qo'ysa, agar menda faqat IELTS yaxshi bo'lsa, baholarim yaxshi bo'lsa, lekin sizda baholaringiz va IELTS yaxshi bo'lib turib, qo'shimcha mana qanaqa mana loyiha qilasiz, proyektlar qilasiz, jamiyat ko'proq yordam istaydi. Keyin sizda undan tashqari ish tajribangiz bor. Inshoolaringiz yaxshi, nimaga qilmoqchiligingizni bilasiz. Va katta ehtimol bilan siz olasiz, nimaga degan savolga. Chunki siz samaraliroqsiz. Bu xuddi biznesda, misol uchun mana 100 ming dollar pul turibdi. 100 ming dollarni sizga yoki menga berish mumkin. Siz mana o'zingizdek bor resurs bo'lgan vaqtingizni 24 soat sizda ham bor, menda ham bor. Lekin siz 24 soatda ko'proq narsaga erishgansiz. Mandan ko'ra. Bu degani o'zingizda bor resursni yaxshi samarali taqsimlaysiz. Men unaqa emasman. Sizga 100 ming dollar bersa, ertaga 1 million dollar qaytarish ehtimoli yuqori, to'g'rimi? Ammo menda unaqa emas. Men kurs bera olmasligim mumkin-da shuni. Shuning uchun ham sizga inshoolaringiz kerak, shuning uchun ham sizga loyihalaringiz kerak. Va ertaga faqat siz o'zingizni o'ylamasligingizni ham kurs berasiz-da mana. Hozir shu paytda siz podkast qilmasdan, boshqa ish qilishingiz mumkin edi. Dam olishingiz mumkin, tizir ko'rishingiz mumkin edi. Lekin siz podkast qilmoqchisiz. Nimaga? Chunki odamlarga yaxshilik qilmoqchisiz. Misol uchun jamiyatga nimadir manfaat olib kelmoqchisiz. Xuddi shunaqa. Ertaga siz bilan yana bitta konkurent topshirgan paytda siz aytasiz-da, "Menda mana-mana yutuqlarim bor" deysiz. Katta ehtimol bilan sizga berishadi. Shuning uchun har bitta narsani chiroyli qilib, reja bilan qilish kerak. O'zidan o'zi tartib bo'lish kerak. Tartib bo'lish kerak. Ko'pchilik mana bu dozar mavzu bo'lgani uchun sizning ham fikringizni bilmoqchiman. Men masalan yoshlar ko'p o'rganaman-da, bu misol ko'chada bo'lsin, transport yoki bir o'zim tanishlarim bo'lsin. Ko'pchilik masalan 15, 16 yoki maktab bitirgan yoshlar harakat qilmasdan turib to'xtab qolishadi-da. Ya'ni atrofda jamiyat muhit maqsadga intilmaydigan odamlar bo'lishi mumkin. Ozgina masalan o'qigan yoki ilm olgan, hayotini yaxshilagan degan fikrga ular hattoki eshitish ham istashmaydi. Nima deb o'ylaysiz? Masalan, buni qanaqa yechim topishimiz mumkin? Oldindan bir gaplashganda kelsizda bo'lsa, kitob to'g'risida yoshlarimizga masalan har xil hozir ijtimoiy tarmoqlarda videolarimiz yetib borishi mumkin, lekin shu shunda ham tushunmasligi mumkin. Nima qilishimiz kerak? Masalan, ular intilishsin, harakat qilishsin. To'xtab qolish, ya'ni foizni ko'paysin shunaqa yoshlar. Ko'proq chekka hududlardagi. Men bilishim bo'yicha to'g'ri savol berish kerak. Ular to'g'ri savol deganim mana hamma biladi-da nima qilish kerakligini. Yaxshi bola bo'lish kerak, maktabga borish kerak, ingliz tilini o'rganish kerak. Lekin yana savol beraversangiz, ana shu bola dedi, undan keyin. Ha, oxirgacha javob yo'q bolalarda ko'pchilikda-da. Yaxshi o'qish kerak, nimaga? Chunki odam aytayotdilar. Yaxshi o'qish kerak, nimaga? Oyim aytayotdilar. Ingliz tilini o'rganish kerak, nimaga? O'rtog'im o'rganyapti. Nimaga o'rganayotganini aniq bilmaydi. Nega shu ishni qilish kerakligini bolaga aytsangiz, nima qilish kerakligidan tashqari. Unda haligi bolani tortadigan bir kuch bo'ladi-da, tushunasizmi? Mana oddiy misol sizga. Maktabga kech qolgan bo'lishingiz mumkin, lekin ertalab tog'ga ketadigan bo'lsangiz, kech qolmaysiz. Kechqurun harakat qilib, nimaga? Mana nimaga? Nega? Chunki siz tog'ga borsangiz qanaqa mazza bo'lishini bilasiz-da. Nega turishingiz kerakligini aniq bilasiz. Maktabga borsa, maktab bilmaysiz-da, tushunasizmi? I natijasi ham buni imidiydi-da, tez ko'rinadi. Ertaga mazza qilasiz. O'qishda ertaga mazza qilmasligingiz mumkin. Ingliz tilini o'rgansangiz ertaga mazza bo'lmasligi mumkin. Lekin qachondir juda ham zo'r bo'lishini bola bilish kerak. Shuning uchun men aytamanki, to'g'ri savol berish kerak. Nima uchun shu ishni qilishim kerak degan savolga bolani o'zidan aniq javob bo'lish kerak. Agar nima uchunga javob bo'lmasa, u mana motivatsiya ikki xil bo'ladi. Bilasiz, birinchisi tashqi, ikkinchisi ichki. Tashqi motivatsiya mana tashqaridan beriladi. Mana biz tashqi motivatsiya beramiz. O'qinglar, o'qinglar, zo'r bo'ladi deyamiz, deb. U bolada bu bir kunga yetadi, 24 soatga, 48 soatga yetishi mumkin. Lekin ichki motivatsiyasi bo'lmasa, u ertalab turmaydi. U o'qishga bormaydi, ingliz tilini o'qimaydi. U reja qilmaydi.
Çünkü nega degan savolga qanaqa javob yo'q. Qachondir aytish kerak, endi bildim, ish kerak dedi-ku. Qachondir shu savol shunaqa bo'lish kerak. Kecha fikr o'qib qoldim, to'g'ri bitta bahslashib qoldik, bitta tanishimiz bilan aytayapti, bitta zo'r fikr aytdi menga. Hozir mana yoshlarimizda muammolar ko'p deydi, masalan, o'g'il bolalar bo'lsa ishlash kerak, pul topish kerak, mashina olish kerak, uy olish kerak. Endi hamma kerak, masalan, xarajatlar, oilaviy yoki masalan, yaxshi o'qishga kirishimiz kerak, IELTS olishimiz kerak, boshqa. Keyin aytdi-da, xuddi shu pul temasiga kelganda u bola aytayapti. Masalan, sizga savol dedi. Siz hozir 80 yoshdasiz. Dunyoda eng boy odamsiz. Ronaldodan ko'p oylik maosh olasiz yiliga dedi. Masalan, aytaylik 300 million euro dedi. Yo'q desam. Endi yoningizda bitta odam bor. Yoshi 25 da yoki 20 da. Uni 100 ming dollar qarzi bor yoki 1 million dollar qarzi bor. Masalan, deymi? Qaysi birini tanlagan bo'larsiz deyapti-da. Keyin savol o'sha javob bilaman javobni qaysini tanlashimni, lekin javob kelmayapti-da. Shunaqa kuchli savol bo'ldiki, aytay. Endi bundan fikr keladiki, masalan, bolalar hozir pul yo'qligidan mana muhojir bo'lib Rossiyalarga yoki boshqa joyga o'qish haqida o'ylamasdan ham ketishyapti-da. Chunki ular eplay olishadi-da ular. Lekin agar masalan ular haqiqatda xuddi o'sha 10 ming dollar qarzi bor insonga o'xshab hozirda harakat qilishsa, kelajakda yaxshi bo'lishi mumkin. Bitta narsa bor. Men o'zim hayotimda bo'lgan bir do'stim IELTS o'qiyotgan bo'lgan, ya'ni kitoblar tugatgandi. Bir kun gaplashib qoldik, bundan 5-6 yil oldin. Ingliz tilini o'qiyapsan dedi meni. Senga bitta yaxshilik qilayim dedi. Kechqurun uyimga boraman dedi. Kechasi soat 9:00'larda bir sumka bir dunyo kitob olib keldi. Shat stol qo'y, mehmon o'qi dedi. Mana shuni o'qisang, xudo xolasa zo'r o'qitasan, senga ishonaman degan gapni aytdi. Men uje nima deyish bilmay qoldim-da. Shunaqa narsa, masalan, pul yo'qsa do'stdan olsin, pul yo'qsa kutubxonalarga borsin. Lekin u degani, masalan, polni umrdan kechib harakat qilib ko'rmaslik to'g'risi alam qiladi, chunki masa tanishingiz bo'lishi mumkin, qo'shningiz bo'lishi mumkin. Yoki umuman begona bo'lgan taqdirda ham alam qiladi. Yana bitta narsa bor, men ham ko'p o'yladim, men ham jiyanlarim ham tanish qarindoshlarga aytaman-da. O'qinglar, o'qinglar. Endi hammada sharoit har xil-da. Biz bu yerda turib ularni qarorini muhokama qilishimiz kerak emas deb o'ylayman, chunki ularning vaziyati mana aytadi, ingliz bronni muhokama qilishdan oldin oyoq kiyimida yurib ko'rgin deydi-ku. Shunaqa. Shunaqa, shuncha sal qiyinroq. Lekin bitta jihati bor. Bu o'qish ham, ilm olish ham bir katta ne'matda. Bu ham balki hammaga berilmagan bo'lishi mumkin. Lekin intilsa, bu narsaga albatta erishib bo'ladi. Bo'yigidagi, menimcha o'sha nima uchun qilish kerakligini aniq bilib olsa va ozgina sabr qilsa, natijaga erishib bo'ladi. Tez bo'lmaydi faqat. Tez bo'lmaydi. Chunki masalan, hayotda odam yosh bo'lib turib depressiya yoki biror narsa qilish bo'yicha muammolar ko'p deb yashash odamni misol tez qaritib qo'yadi, chunki ko'p narsaga e'tiborsiz qo'yishi mumkin. Endi albatta gapingiz to'g'ri, hammaga ham bu ne'mat berilmaydi. Lekin inson misol boshdan ko'rinadi-yu, u xotirasi yaxshi bo'lishi mumkin yoki kitoblar qiziqishi mumkin. Agar unga qanaqadir ko'mak berilmasa, ota-onasi yaqinlar tomonidan u juda qattiq sinib qolishi mumkin-da. To'g'ri. Intilsa yo'l ochiladi. Yo'l ochiladi. Suhbatimizni yakunlash arafasidamiz. Bitta kichkina shartimiz bor. Hop, mana shu video xudo xohlasa YouTube ga qo'yilgandan keyin birinchi son bo'ladi. Chet elda masalan, Adelaide universitet yoki boshqa universitet o'qimoqchi bo'lgan iqtidorli, zanuvchan biror bir abituriyent yoki student eng yaxshi kommentariy egasi yoki nima desa bo'lsa, sizga yoqadigan kommentariy egasiga o'qish haqida ozgina konsultatsiya berishni so'ragan bo'lardik. Bo'ladi, bo'ladi. Balki yarim soatdir, bir soatdir. Chunki u odam masalan, yordam agar haqiqatda zo'r o'qishga kirsa, bu loyihani menimcha birinchi yutug'i bo'ladi deb o'ylayman. Xudo xolasi. Mayli, ana xudo xolasi, misol yaxshi savol bergan, kommentariy yozgan, bilmadim. Odam bilan yo onlayn, yo offlayn ko'rishib, bemalol konsultatsiya qilsak bo'ladi, berish joyida. Mana hozir mana shartni kelishib oldik, xudo xolasa, kim zo'r o'qishni o'qimoqchi bo'lsa va bunga albatta tayyor bo'lsa, Siroj akamiz bilan eng yaxshi kommentariy egasi bilan konsultatsiya o'tkazishimiz xudo xolasa kutilyapti. Siroj aka, mana loyihamiz to'g'risi hozir improvizatsiya bo'ldi, hech qanaqa tayyorgarliksiz, ssenariysiz, chunki tabiiy narsa boshqacha. Men o'zim asli shunaqa narsani yaxshi ko'raman. Hali tabiiy chiqqan narsa naturalniy bo'ladi, insonlar qiziqib ko'radi. Ssenariy yozib, unga misol daftar, telefon qarab nima demaydi, hozir qaysi joyida degandan ko'ra improvizatsiya yo'nalishda olib boraman bu loyihani.
Birinchi loyihamiz xush kelibsiz aka. Siz bilan tanishganimdan baqoyatda xursandman. Birinchi marta ko'rishdik bugun. Loyihamiz haqida ozgina fikr bildirib o'tsangiz, zero yoshlarimizdan ko'rib ular ham qiziqish bildirishdi. Bu loyihani albatta davom ettirish kerak, chunki men ishonamanki, O'zbekistonda dunyoning eng zo'r universitetlarida o'qishga imkoniyati bo'lgan, salohiyati yetadigan yoshlar ko'p va ko'proq bo'lishimiz kerak. Shundagina biz xalqaro darajaga chiqa olamiz. O'tkirbek, sizga kattakon rahmat taklif uchun. Kelajakda xudo xolisi 100-chi sonlarda ham ko'rish nasib qilsin. Biz loyihamiz to'g'risi ozgina podarkasi bor. Oz bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rasiz. Ora bo'libsiz. Avlod men tomonidan sizlarga sovg'amiz bor. Rahmat kattakon. Juda ham chiroyli dizaynlarga yapi qoyil. Rahmat sizga. Rahmat katta. Hurmatli tomoshabinlar, loyihamizning birinchi soni suratga olindi. Agar xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Va bu loyiha yanada rivojlanishiga o'z hissangizni qo'shasizga umid etamiz. Salomat bo'ling. Rivojlanaka, rahmat kattakon. Rahmat, xush kelibsiz.